Zo'r narxga Mirzo Ulug'bekdan shunaqa zo'r hovlimiz chiqyapti. 3 sotu, juda ham chiroyli sifat bilan qurilgan полностью basseyn, yozgi oshxona. Navesimiz ostida kattagina joy bor. Tak elektromobil degan zaryadkaga qo'yilgan hojatxona, chiroyli terrasi, tepada katta balkonlari ham bor. 6 ta xona 350 kvadrat metr. Tak, uyimizni aniq narxiga arziydigan uy deb aytolmayman. 100% kirganimizda hol bo'ladi. Полностью attachmentidan chiqqan panoramli oyna. Полностью teplый pol qilingan hollarimizni, tak, mebellar zakaz qilingan, hammasi crash mebelda. Bu yerda oshxona. Oshxonamiz ham mebellari, texnika hammasi Hofmann bo'ladi. Idishda yuviladigan mashinkasigacha qo'yib beriladi. Mahallamiz ham zo'r. Shunda masjiddan 500 metr uzoqlikda, Avayxon masjiddan. Oshxonamiz kattagina, har bitta xonada termodatchiklari bor. Podvalimiz ham yaxlit qilingan. To'g'rida katta zal. Juda ham katta. Полностью attachmenti, lyustralar hammasi qo'yib beriladi. Tak, bu yerda sanuzulimiz. Sanuzulimiz. Bu gostivoy. Tak, yonida bo'lsa, spalnyamiz joylashgan. Razmerlari yaxshigina, bemalol shkaf, kravat hammasi sig'adi. Mana kattagina. Tak, sanuzuli ham priborlari hammasi qo'yib beriladi. Mana bu yerda installyatsiya unitasida qimmat, ya'ni dushovoy kabina. Endi ikkinchi qavat ko'tarilamiz. Ikkinchi qavat ko'tarildi. Tak, o'ng qo'lda balkonga chiqadigan joy. Chap qo'limizda birinchi kattalar yotoqxonasi. Ya'ni razmerlari kattagina. Şu anda uyimizda 3 ta spalniyaning ichida o'zining alohida sanuzullari bor. Marhamat. Tak, keyingisi yana bitta spalnya. Bu ham xuddi birinchi etajdaqa razmerda, xuddi shuni tepasi. Sanuzuli. O'rtada yana bitta umumiy sanuzuli. Yana vanna, orqasida bedaylari ham bor. Tak, detskiy spalnyamiz. Tak, balkonga chiqsa bo'ladi. Oxiriga kichkina xonamiz bu kabinet. Olisada detskiy spalnya qo'ysa ham bo'ladi. Marhamat. Tak. Uyimiz Mirzo Ulug'bek tumani Tsalkovskiyda joylashgan. 3 sotu 350 kvadrat, 6 ta xona plus podval. Narxi 450 ming. Startida yana kelishamiz. Tak, podsvetkalari ham bor, zinada aytgancha. Hammaga rahmat, salomat bo'linglar.